Assalomu alaykum, hurmatli jamoat. Chiqqan ro'zg'or, xonadonlar Alloh daryoda qabul qilsin. Mana bizda qisqacha vaqtlarni tushuntirib qo'yaylik. Mana top ochilishida vaqti qo'ldan kelishicha to'plagan odamlar pul berganlar borda, 14 ming cho'g'ilib, o'sha ochilishda ishlatildi bari. Mana bu maktab bo'yicha va buzg'onda kelolmaganlar va Odess sovetine pul berdi manga. 20 ming aqcha cho'g'ilgan. Undan 15 mingi продукт ga ketgan. Mana o'zinglar o'sha yerda ishladinglar, boshqalar bo'ldilar. O'shadan 5 ming oshqonni mana 12 ertagida maktabdan chiqqan shibel to'kdik. O'sha jaydirganmiz. 5 ming traktorga berdik. O'shadan tashqari andan keyin bizda bir yoshlar bilan bir masala bo'ldida, mana masjid o'zi 11 yil bo'libdir solinganigacha, bir jo'la remont qilyapmiz. Ana bundoq qishga qarab ketamiz. O'shaga biz, men o'sha aytdim, voy, shunda o'tirib mechitda, cho'ng masjidda o'tirib ovoz qildim, bundoq ko'rsanglar, Ahmadjon domla cho'ng masjidda shunchalik qo'zg'ilib anaqa qildi. O'sha yerni yordami bilan bo'ldi o'sha yerda 5-6 so'mdan har yurib berib. O'sha yerda men de o'zim o'tirib niyat qildimda, bizdan mechitni o'rnib olsak debchi. Ha, o'sha kuni keyin o'sha yerda o'zimizni oyliklar o'tirib quruq bo'lib ketdikda, boshpana bo'libchi. Ha, o'sha yerda har birimiz amin, amin dedik. O'shaga sizlardan so'ranich, shu mechitimizni bu yil yaxshi qilib bir remont qilib olaylik. Sizlardan bir so'ranish, mana ko'rib har ikki yoqda o'rinlar bor, misol uchun 40 ming, 50 ming dollar pul so'rayotadi, 100 ming, 1 milliondan berib qo'yganlar ham borda. Biz mechitimizga, o'zimiz mechitimizga 3-4 mingdan ajratolmasak deb o'ylab qoldimda. Misol uchun, mana bu отопление qilishimiz kerak ekan, balki mana bu sirtimizda, ichimizda mana hozir kosmetika qilishimiz kerak ekan, mana gilemni javoblashimiz kerak. Ha, mana ko'rtasizlar, навес imiz mana sirtdan qaraganda bir mana bo'lib turib, bir chekaraqa chiroyli bo'lib turib, qozon o'choqqa besta qilaylik deb turamiz. O'shaga nima deysizlar? Biz, men anaqa qilib eslatgan bo'yicha anaqa qildimda, 165 xo'jalik bor ekanda. Одан bir 15tasi unday bo'lsa ham 150 xo'jalik ekan. Ha, o'sha kuni bollar bilan o'tirib qanday qilaylik desak, ko'p aytdi, aka dedi, 2000, 2,5 mingdan ishlaymiz kuniga, 2 kunlik o'zida ekson qilishga nima deysiz deb. Agar o'shanda 2 kunlik o'zi qilsak, 5000dan pul bo'ladi ekanda, 150 xo'jalikqa bo'lganimizda 750 mingday pul bo'ladi ekan. O'shani bir mana chetda yurganlar, bu yerdagilar bugundan to'xtab qo'yasiz. Buni bugundan to'xtab boshlaymiz, kuchi borlar beradi. Qurbon hayitni o'tkazamiz, andan keyin remontni boshlaymiz. Qurbon hayitgacha yeginimizni pishqani pishirib, pishirib analarni beramiz, ishlaganda ishlab beraverasizlar. O'shani men o'ylab turib, mana Jeyish aka bilan To'lqin akani buxgalter qilib anaqa qildim. Sizlar nima deysizlar? Yo'q, bular to'xtasin desalar aytdilar. O'shaga bugundan boshlab o'sha olib, misol uchun, 5000dan yuqori bersanglar ham mayli. Masjidga-da, misol uchun, haligi yo'lga, mechitga ko'proq o'lagan vatandosh qiladi deydi. O'shaga bir mechitimizga bir vatandosh turib, bir mechitimizni atrofini bir qo'zg'ab olaylik. 11 yil bo'libdi. Adam men o'shani unaqa qilib tursam, bir kun Jamol aka 10 000 so'm aqcha olib kelib berdida, jo'natsin maktabga, masjidga anaqa qil debchi. Ha, Muzaffar aka 10 000 so'm beribdi mechitga deb. Men ularga aytgan emasman. Bunday qilamiz deb, ularda o'zini niyati bor ekanda, o'shani boshladi. Haligi men o'sha sechimga kelib boshlashga harakat qildim. O'zim uy bilan man 10 000 ajratdim. Jengish 4000 berdi. Kengash aka 2000 so'm berdi. O'shantib o'sha mechitimizga boshlanib o'tadida ham bular to'xtash boshlandi. Andan keyin xo'sh, aytaverayin, keyin duo qiladi. Mana Mavlon akani uy bilasizlar, duo qilasizlar. Va mechit mozorga borsalar, o'zi atrofini 14 vaqtida arsha nima onalar deydi. Ana mana nasos olib kelib o'zi janda mechitga qo'yib berdida. O'shaga duo qilamiz, ana mana uchta domla duo qilasiz. Işte. Nishonba qori, Molla qori, Mavlana akalarga. Andan keyin mana Bektursun ko'pira o'rnatibdir, qo'yaylik. O'g'a duo qilamiz. Ana mana Tojikmalarda Sobir, Oybek, O'tkir aka boshchiligida mana Mollo, Isroil akalar yo'lni kengaytib qo'ydi, ba'zilar bo'ldi. Shularga bir yaxshi duo qilasizlar. O'shada mana bu общий 37 500 so'm aqcha bo'ldi-da. Bundan 6400 so'm mana ikkita projektor oldik, mana u свет o'chgan sevabidan mana свет imiz mana bu qolsin debchi. Qorong'i bo'lib qoldi deganiga. Hozir menda 31 100 so'm aqcha bor. Mana. Mana o'tganda ikkitasi ham bor, qolovchilar. Buni ko'pchiligi men orqadan uyg'onda juz jiyotadi, ichitadi debchi. Yo'q, endi siz aytmagan, boshqasi aytadi. Men bunavi bular go'sht foydalanishga qolgan 1000 so'mdan olamiz a. Arasiga ishlatamiz, o'qqa ishlatamiz. Одан tashqari mana 3,5 ming остатка ham o'sha ichida. Одан murdagilarni, misol uchun, sag'iz basatan oldi. Mana mozorimizga perforator oldik 15 ming, o'shalarni to'plangan pul o'sha sizlarniki bu. O'shaga mana 31 100 so'm jengaga qara. Kerak. Bugundan eng bakın so'raysizlar, eksonlar bo'lsa, jengaga har bir bergan odamniki yozib borasiz ekan. Andan keyin mana pulni sizlardan so'raychi. Bir so'm mayoqqa ishlatib turaylik, bir so'm mayoqqa ishlatib tura berib tur deyish yo'q, aytib qo'yay. Bu только masjidga deb berdinglarmi? Masjidga g'ana ishlatamiz. Ham bir kun mayoqqa ishlab turaylik, ertaga qo'shib qo'yamiz, qo'yib qo'yamiz, bo'lmaydi, aytib qo'yay. Jengishaga mana To'lqin aka turasan, bir so'm bir yoqqa bermaysizlar. Kim, misol uchun, To'lqin akaga bersaga, To'lqin aka yozadi, Jengishaga bersaga, Jengishaga yozadi. Ha. Yo'q, o'sha hozir bu bular bozorda qo'ygan tartibda keyin o'zinglar uydagilarga, do'stlarga yetkazasizlar. Sizlardan so'ranish, o'sha maktab o'zi, masjidni o'zi bir yaxshi qilib remont qilib olaylik. Ana o'sha Beksanlar, mana Bishkekdan akalarimiz ham kelib qolibdir. Mana o'sha Bishkekdagi tug'anlarga ham yetkazib, ha. O'sha sizlardan Alloh rozi bo'lsin. İşte barda. Hurmatli jamoat, bunday Qur'oni Karimda keladi, infoq qilg'ila, men ham infoq qilaman deydi, to'la to'la. Sizlar bergilar ham beraman deydi. Biz наоборот shuni Alloh bersa, menga bo'lsa beradi, men ham beradilar deb. Hozir 100 so'm berolmagan, keyin 10 ming so'm qiyomatda berolmaydida. Ishi yurishmaganlar, boshqalar bir berib ko'rgilar. Sebebi oilada ko'rasiz, keyingilar вообще bermaganlar bor. Nima bo'lsa hamchi. O'shalar boyib ketib, tinmay berganda kambag'al bo'lib ketmaydi. Bergan berib yotadi, tog' o'tadi. O'shaning uchun qo'linglardan kelgancha bergilar. Biz sebab kelib kim oldinda dinga, oyatga teskari nima qilamizda. Sizlar infoq qilinglar, men infoq qilaman deydi. Birinchi bergilardan men beraman deydi. O'shaning uchun oz qo'lida yo'q odam ozini 100 so'm qo'y, qodir bo'lsang 100 so'm, 10 mingga qodir bo'lsang 10 ming beradilar. Alloh taolo o'rnini to'ldirib qo'yadi. Sebab bu yer kimiki Allohning uyidan Alloh taolo hech xoli bo'lib qo'ymaydi. Esalab esalab o'rnini to'ldirib qo'yadi baribirchi. O'shaning uchun qo'lingizdan kelsa Allohning uyi deganda от души berib qo'ysak yaxshi bo'ladi. Talashib degan. Talashib, vatandoshlik kerak. Biz mana ana oila hukumatdan Chalqotdan qiynalgan uy bilan, yo bo'lsa bunday jaqin yashagan uy bilan desa, misol uchun, Molla aka ko'z topa olamizda, bizda yo'qda. Misol uchun, boshqa joylarga borsangiz, uyi yo'q, yo bo'lsa bolasi ota onasi qaramay ketganlar bor. O'shandaylar bor. Biz topa olamizda, o'shaga biz Xudoga shukrlarimiz. O'shaga niyat bu yil maktab masjidimizni yaxshi qilib remont qilib qilishda bor. Avlod duo qiladi. Amin. Allah tarafından içine rivayet Özellikle şu fiil ki bunu. Allah Teala insanlar nima maqsad maqsad. Allohu akbar. İlim yerini iman yürekleri iman nuru bilen satılgan bugün. Nima maksatlar maksatına yetdi. Oldu.